Ha, nima bo'ldi? Uzoqdan quduqdan suv tashiyman deb bellarim uzilib ketay deyapti. Ey, o'lmaysan. Tushundingmi? Sendan oldin o'sha quduqdan men suv tashiganman. O'lib qolganim yo'q. Xudoga shukr. Voy, o'lib qolay dedim. Mana qarang, qo'llarim mazol bo'lib ketdi. Rahmingiz kelsin, tirnoqlarim sinib ketdi. Hop, men nima qilay? Ha, men nima qilay? Qarang, bitta fikr bor edi. Ana eringizga aytsangiz, bittagina eshak olib kelib bersa yaxshi bo'lardi, suv tashishga yordam bo'larmidi? Voy, seni ham ering-ku? O'zing ayt. Mendan 20 yoshar katta odamga qanday qilib ish buyuraman? Xijolat bo'laman-da. Siz ayting. Kechqurun yoniga mushuk o'xshab kirib olishga xijolat qilmaysiz. Ha? Buni aytishga xijolat qildingizmi? O'zing ayt. Endi qarang, anaqa siz ko'z ochib ko'rganisiz. Sizni baribir gapingizni inobatga olasiz, aytganingizni qiladi. Rahmingiz kelsin. Aytmayman. Bir marta aytib baloga qoldim. Tavba. Ay dadasi, bu suv toshirib quduqdan qo'llarim uzilib ketay dedi. Qo'llarim qavarib ketdi. Hech bo'lmasa yordam bo'lsin deb bitta eshak olib kelib bering, suv tashishga deb aytdim. Keyin Sana olib kelib o'tiribdi-da. voy, kerak emas. Eshak o'zim tashiyman. O'zim tashiyman. Ana endi o'zingga kelding.